Ha, nima bunaqa kiyim kiyib olding? Ha, Vahob, sinfdoshlar yubileyi ekan, boraylik, qanchasiga qoldi ekan. Ha, ichadigan kiyimni kiymayapsan, ichmaymizmi? Ha, man hamma kiyimim ichadigan kiyim u, yura. Ha, bo'pti. Voy, yaxshimisilar, zo'rmisizlar? Yaxshi yuribsan, bolalar yaxshimi? O'zlaring qalay, nima ish qilyapsizlar? Yuribmi, biznesdamiz. Ol, olsin. Yo'q, shuni chochmayman. Shirin choy emas, asal choy. Ol. I, asalda kuydirib o'tadi-da bu. Uyat, ey. Ha, to'rtta bo'ldim bolalar. Sani uyingda emasmiz-ku. E, bugun kim o'tiratyapti? Yoyilib o'tiramizmi, yo'qmi bugun bu? Nima ovqat qilyapmiz обед ga? Biz qish kelsa derazaga salapan qoqqan oiladan chiqqanmiz. O'shaning uchun qiyinchilik bizga чепуха. Dunyoni suv bossa, o'rdakka ne g'am? O'sha o'rdaklar bizmiz. Ol. Ana endi navbatni yoshligini eslab gulbazmiga beramiz, a?